Gollari sonini tenglashtirib oladi. Zarba pastki burchakka. Real Madrid 5-daqiqada hisobda oldinga chiqib olmoqda. Ammo hakam vaziyatga yaqin turganligi sababli indamadi. Mana bu yerda esa Mbappe oldinga qarab chiqyapti. Zarba, 2-0 mi yoki ofsaydmi? Hozircha ofsayd emas. 2-0. Viniciusning super uzatmasi, Mbappe birga bir qochib ketyapti. Telefonlar Pedri. Kombinatsiya, Torres. Yamal! Yomon qildi yana Yamal. Chap oyoqda 2-2. Shu yerdaman deyapti. Xotirjamlik, Lamin Yamal. Lekin xatoga yo'l qo'ymoqda Pedri. Chap qanotga Rafinyaga imkoniyat. Zarba, 3-2. 3-2, Barselona hisobda oldinga chiqib olmoqda. Mana qanday qaytish. Real qanchalik tez ikkita gol urgan bo'lsa,